Assalomu alaykum, YouTube ahli. Men Elyor Toshpo'latov, hozirda rieltorlik faoliyati bilan shug'ullanib kelmoqdaman. Asosan Instagram sahifasida o'z blogimni yuritaman. Ko'chmas mulk haqida ko'plab ma'lumotlar bor va uy joylarni reklamasini olib boraman. Endilikda YouTube'da ham akkauntimni yurg'izmoqdaman. 200 tadan ortiq endi obunachiga ega bo'ldik. Shuning uchun iloji bo'lsa, agarda oranglarda o'zbekistonliklar bo'lsa, qo'llab-quvvatlab, layk bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga foydali kontentlarni joylab borishga harakat qilaman va uy joylar haqida ko'proq ma'lumot berishga va uy joylarni reklamasini joylab borishga harakat qilaman. Endilikda YouTube'da ham akkauntimni yurg'izishni boshladim. Shuning uchun o'zbekistonliklar bo'lsa, qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib tursalaring, juda ham xursand bo'lardim. Qiziqqanlar Instagram akkauntimga kirib, Instagramni ham ko'rishinglar mumkin. Anchadan beri faoliyat yuritaman Instagramda. Shuning uchun Instagramda obunachilarim ancha, soni ko'proq. Endilikda YouTube'ni ham boshladim. YouTube'da qancha biz, shuning uchun layk bosib, obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab turinglar. Hammalaringga kattakon rahmat.